Bunaqa narxga bunaqangi kuchli mototsiklni sotayotganimizga o'zim ham ishonmayapman. Vasat Sportdan klientlarimiz sevgan Sonic Restyling modeli. Bu просто mototsikl emas, bu haqiqiy adrenalin. Qora глянцевый va yashil ranglar kombinatsiyasi hammani e'tiborini faqat sizga tortadi. Oldi qismida joylashgan ikkitalik va pastki qismidagi qo'shimcha LED chiroqlar markazlashtirilgan fokus bilan yoritadi. Shu mototsiklimizga 17 razmerli разноширокий balonlar o'rnatilgan. Mototsiklimizda shahar yo'llari bo'yicha qulay harakatlanishingiz uchun перевертыш amortizatorlar o'rnatilgan. Mototsiklimizga kiritilgan yangiliklardan xavfsizlik va qulaylik uchun дуга lar, sifatli Akrapovic глушитель lar. Sonic modelimizga restaylingdan so'ng 400 kubali injektor motor o'rnatildi. Maksimal tezligi esa 150 km/soat tezlikkacha chiqa oladi. Ushbu modelimiz расход iga keladigan bo'lsa, 100 km yo'lga atigi 7-8 litr benzin yeydi. Полный bak bilan 280 km masofani bosib o'ta oladi. Agar bu mototsiklimiz sizga qiziq bo'lgan bo'lsa, narxini bilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyalarda plyus belgisini qoldiring.